İctimai tarmoqlarda Surxondaryoda maktab o'quvchisi kaltaklangan bilan bog'liq video tarqalgan edi. Aniqlanishicha 22 aprel kuni Bandixon tumanidagi 4-chi maktabning ingliz tili fani o'qituvchisi 9-chi sinf o'quvchisi dars mashg'ulotlariga tayyorgarlik ko'rmasdan kelganligi uchun uni ayovsiz kaltaklagan. Ayni holat bo'yicha Surxondaryolik muxbirimiz o'rganish olib bordi. Xo'sh, holat qachon sodir bo'lgan va nima uchun tarmoqlarga tarqalib ketdi? Umuman, o'qituvchi va o'quvchilar o'rtasida yuzaga kelgan muhokamali vaziyat avval ham sodir bo'lganmi? Savollar juda ko'p. Ularni esa ta'lim maskanida olib borgan o'rganishlarimiz davomida olingan izohlar orqali ochiqlashga harakat qilamiz. Dastlab, o'qituvchining bunchalik quyushqondan chiqishiga nima sabab bo'lgani bilan qiziqdik. Bu bola o'sha bolalarni katalizatorlik qilib, o'sha bir-birini urushtirish, bir-biri bilan o'rtoq bo'lgan do'stlarni urushtirish holati kuzatilayotganligi. Bu holat boshqa takrorlanmasligi uchun tarbiyaviy ishlar ham bo'layotdi. Sinf rahbari kirib kelgungacha uyga vazifa so'ralayotgan edi. O'sha sinf rahbari kirib kelgan paytda o'sha boshqa masalaga o'tildi. Asosiy sababi o'sha o'tgan darslarda, undan oldingi darslarda uyga vazifalarga tayyor bo'lib kelmaganligi, o'sha bu surunkali davom etganligi va bu haqda ota-onani ham ogohlantirganman. Bu narsa samara bermaganligi ham qandaydir o'sha nazorat yo'qotishimga sabab bo'ldi deb o'ylayman. Jamoatchilik oldida, xalqimiz oldida, o'quvchilar oldida, ota-onalar oldida o'z uzrimni so'rayman. Bu ishimdan qattiq pushaymonman. Demak, video izohida qoldirilgan fikrlar asossiz. Ingliz tili fani o'qituvchisi odatiy mashg'ulotlarni o'tayotgan paytda sinf o'quvchilarining o'zboshimchalik bilan ijtimoiy tarmoqqa joylagan boshqa bir videosini tahlil qilish uchun kelgan sinf rahbari tarbiyasi og'ir deya aytilayotgan o'quvchi yigitlarni tartibga chaqiradi. Sinf rahbarini mensimagan o'quvchiga nisbatan fan o'qituvchisi keskin harakat qiladi. Jarayonlarni ataylab kutib turgandek boshqa o'quvchi qo'l telefoniga siyomka qiladi va 27 aprelda sodir bo'lgan bu holat 15 may sanasida tarmoqlarga joylanadi. Şu 11-20'ler idi, o açtık da gün. Merke nimça koyduk, beçler nimçasını. Kendi telefonun alttan kamerasını bir karat koyduk. Şu kamerasını karatkanızı gün, bunu yapıp koyduk da gün. Biz oturduk, sınıf rahbarımız geldiğinden beçlerine gapır başladı. Kışaktaşı olan uçkan için Şirinistan'da bunu oraya yaptı. Sözler yatılıp gömesek, ancimane kadar iyilikte. İki kişi oturup duradı. Kineydi, aşık olurum. 3 yıldan beri ders verse, şu 3 yıldan beri şu halı. Bu telefonla iyi okuyuş, kimde hayalına geldi? Benim hayalına geldi. Aslı bu okuya kan ne bugün? Şu, ben kona dedik, ders ötetkendik. Turgızlı'dan, normalde Urdu'da tepip. Şuna geldi, yani sözler bir adı defterge. Yani sözler bir adı yazdırdı. O telefon çikolu oturardı. Biz düşünmeyelim, ne bakalımız. Hemen uğra, hemen damla uğra. Yakşı damla larım var. O donalarız nima deyapti? Donamız endi domlarga qarshi bo'lib qoldi, nima deydi? Tanganing ikki tomoni bo'lgani kabi har ikki tarafning fikrini birdek tingladik. Kecha telefonga shu internetga chiqib ketgan ekan, kecha bildim men. Ulimga aytdim, "Nimaga menga bir oz aytmading?" dedim. Dedi, "Ayt, nima qilaman, aya dedi, nimani ko'paytdi, shoshuvni ko'paytdi, gapni ko'paytdi" dedi. Men aytdim, "Molni ham bitib urmaydi, nima urushga?" dedim, "Domlarning haqqi yo'q birinchidan" dedim. İlim versin dedim. Öz oğlunuz qanday o'qiydilar? Yaxshi ham deb aytolmayman, to'g'risi o'rta o'qiydi. Aslida o'sha sinf tarbiyasi, oilaviy ahvoli juda bir nazoratdagi sinf emas-da. O'sha o'qituvchini hurmatsizlik qilgan. Har doim bu bir marta bo'lmagan. Bir necha marotaba o'qituvchini hurmat qilmagan, takrorlanib kelgandan keyin o'sha o'qituvchini asabiy holatga olib kelganicha shunday voqea sodir bo'lgan. Surishtiruvimiz orqali kimnidir aybdor qilish fikridan uzoqmiz. Shunchaki turli xil muhokama, to'g'ri, noto'g'ri bo'layotgan talqinlarga oydinlik kiritishni maqsad qildik. Tomonlarni eshitib, videodagi vaziyatda ishtirok etgan 9-chi sinf o'quvchilaridan 4 nafarining tarbiyasi og'ir ekaniyu, o'qituvchining haddan tashqari qattiq qo'lligini bildik. Hozirgi kunda mazkur holat yuzasidan Bandixon tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan tergovga qadar surishtiruv harakatlari boshlandi. Bundan tashqari o'qituvchining xatti-harakatlari yuzasidan idoraviy tartibda xizmat tekshiruvi o'tkazish tayinlandi. Mazkur tergovga qadar tekshiruv harakatlari Surxondaryo viloyat prokuraturasi tomonidan alohida nazoratga olingan. Tekshiruv davomida barcha holatlarga aniqlik kiritiladi va huquqiy baho beriladi. Bandixon tumani 4-chi sinf umumta'lim maktabi ingliz tili fani o'qituvchisining 9-B sinf o'quvchisini kaltaklagan video lavha yuzasidan aniqlaganimiz mana shulardan iborat edi.